Pochcham urdilarmi? Battar bo'ling, kiring. Xonangni bir chekkasida joy yo'qmi menga? Bor, opajonim. Axir bu xona sizniki edi-yu. Yerga solib beraman. Bo'ladimi? O'zimni xonamga o'zim sig'may qolman. Ko'rpa po'rpa yo'qmi ustimga yopishga? Простыня bor. Ko'rpalarni hammasi sarpezga ketgan. Olib kelmadingizmi o'zingiz bilan? Opa, menga ishlatgan приём laringiz pochchamga o'tmadimi? Yo'q de. O'sha paytdagi qarg'ishlarim tegandi. Nima? Qo'ling singur, qizimni ham uradimi u? Xudodan topsin. Ye, kecha o'g'lim bitta edi, ikkita bo'ldi deb turuvdingiz-ku. Borsa aralashma. Aybi borki urgan. Hozir men bu kuyovni Jannatim, unutmang. Xafa qilsang kuyovni, ko'paytirasan o'zingga yovni deyishgan mashoyixlarimiz. Qizim, qachon ketasan? Oyi. Yirtiq paketingiz eshik tagida. Men opamni ko'chadan topib olmaganman. Sizga kerak bo'lmasalar, menga keraklar. Keting, pochcha. Keting. Boplading, ukam, yur uyga. Qanaqa uyga? O'zing aytding-ku menga keraklar deb. Bu sehrli so'z edi. Boring, yetib oling. To'xtang. Ketganingiz rost bo'lsin. Borgan joyga sementni